Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana ko'rib turibsiz, yana bitta kanalimizni kecha operatsiya tashlagan edik. Kecha mana hali kompyuterim o'chirilmagan. OK deb bosaman, qaranglar, bitta deb включать tizimga ulanadi, qaranglar. Bitta обновление qilsam bo'ldi ana. Kanalimiz pul ishlashga ulandi, ko'rdinglar? Xo'p, ushbu kanalimiz pul ishlash bo'yicha bizga 9-kuni adashmasam aloqaga chiqqan edilar. Keyin o'z-o'zidan kanallar pul ishlashga ulanmadi, sababi birovdan olingan, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, bu ulandi deyapti. Mana bunisi qarang, ulanmadi deydi. Bu turkcha qilib qo'yibdilar shekilli kanallarni mana. 8-kuni ulanmadi kanallar haqiqatan pul ishlash tizimiga. 13-kuni video apellyatsiya qilib berdilar mana. Video apellyatsiya asosida kanal to'liq pul ishlash tizimiga mana ulandi do'stlar. Xo'p, endi kanallarni hozir pul ishlash tizimlarini yoqamiz, dollarlarda hamma yog'ini xudo xohlasa to'g'rilaymiz. Xo'p, nima deyapti bu? Get started. O, bir boshqacha narsa ichib ketibdimi? Nima ekan bu? Ha, bu membership. Bu kerak emas do'stlar. Bizga mana bu kerak menimcha. O'zgarib ketibdi. Tushunmadim. Voy. O'chirib tashlabdilar-u. Rasvo bo'ldi. Videolarni o'chirib tashlaganlar hisobiga pul tizimini ko'rsam o'tiribman, yo'q deb o'tiribman-da bori. Monetizatsiya yonuvdi, ko'rdinglar? Mana shunaqa parotizm vaziyatlar ham bo'ladi mana. Apellyatsiya qildik, monetizatsiyani yo'qdik, и monetizatsiya uzilib qolyapti, qaranglar, ahvolni qaranglar. Ahvol yomon, короче. Videoni o'chirib tashlaganlariga mayta soat kamayib ketibdi. 1000 soat yo'q, короче. Lekin monetizatsiya yonuvdi mana, фактически apellyatsiyamiz ham qabul qilindi даже, mana qaranglar. Ahvol yomon do'stlar. Shuning uchun videoni o'chirish kerak emas, masalan, mana ko'ryapsizlarmi? Kanal pul ishlab turgan bo'lsa, videoni o'chirsanglar, soat kamayib ketadi-da, mana qaranglar mana. Soat kamayib ketib, pul ishlash tizimi o'chib qoladi. Xursand bo'lib o'tirgandim endigina. Ahvol yomon. Nima videoni o'chirib tashladi bular? Xo'p, hozir ko'raychi. Mana unda 900 soat bor ekan bu videoda. Xo'p, bunisichi. Rasvo bo'pti-yu. Nimadir videoni o'chirib tashlabdilar-da. Rasvo qilibdilar lekin. Endi kanalda soat yetmayapti do'stlar. Mana shunaqa vaziyatlar ham bo'lib turadi. Shuning uchun monetizatsiyaga arza tashlagan paytda do'stlar videoni o'chirish kerak emas. Video o'chirganlar hisobiga monetizatsiya uzilib qolibdi. Xo'p, nima qilinadi? 4000 soat bo'ladi, avtomatik bittada xudo xohlasa ulanadi. Bu qizig'i hozir pul ishlab turib ulandi deyapti-da, mana qaranglar. Даже kanal обновление bo'lmaganda, mana qaranglar. Hamma yoq ulanib turibdi mana. Qaranglar, hamma yoq ulanib turibdi, lekin mana bu yoq parod bo'lgan. Soat yiqqan videolarni ham o'chirib tashlabdilar-da. Mayli, qaytadan buni ko'rib beramiz, xudo xohlasa 4000 soat yig'salar. Shunaqa ahvol xullas do'stlar.